Qo'shni, sezdingizmi? Domimizda sichqon paydo bo'libdi. Qayerdan bildingiz? Hozir dushda chomlayotgandim. Birdaniga sichqon kirib keldi. Shuni bir yo'qotaylik. Ana buni o'lingda. Hamma joyga sepib tashlang. O'ladi. Endi aniq o'ladi. Voy dana, запал, запал, qoch! Siz hali menga xiyonat qiladigan bo'ldingizmi? Balo bormi biron dushida? O'lagan onash oshxonaga kirmoqchi edim, adashib dushga kirib ketdim man. Endi sizni odamga aylantirmagunimcha g'uncha qilib qafasingizda o'tirasiz. Tushundingizmi? Men sichqon 786 qafas darajasidan ma'yus boqaman. Qoch, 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 yetib olmasin. Qoch, qoch, orqaga qarama. Uyingga kir, uyingga kir. Aha, молодец, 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 Jerry. Молодец, uka. Bezovta qilyapti. Aziz Surnay, Aziz Surnay. Dadish, Aziz Surnay degan telefon qilyapti. Ko'tarma, onash, ko'tarma. Allo, Abbos aka, man Aziza massajistkaman. Har doim oldimga kelardingiz, kelmay qo'ydingiz. Allo, allo. Yana запал, qoch! Endi sizni O'zbekistondagi eng og'ir jazo bilan jazolayman. Zo'rlangan er Ahad Qayum filmi. Jasmin. Yo'q, onash, faqat bunaqa qiynoq emas. Undan ko'ra otib tasha, otib tasha.